Turib berganingizga rahmat. Rahmat, xudo xohlasa. Siz boqqaningizga rahmat. Voy voy voy, uchib ketar ekanda endi bu. Xudo xohlasa endi yaxshi kunlaringizga kiyin. Rahmat. Erkin degan ketaverar ekan. O'ting. Главный roldagilar o'tinglar tepaga. Ataqli mehmonlar o'tinglar. Mehmonni kiyasiz restoranlarda. Xudo. Yal yal yonib, Rahmat, rahmat. Xudo. Xo'p, barakalla. o'qib tashlash. O kamzillikchi uni ejangdan so'ra. Ha, Voy, ekrov. Jiningiz kelganda qora tomon kiyib olib Ya uni kelinga ko'rsatib qo'ydim. Nima, siz ko'rishingiz shart emas, kelin ko'rib qo'ydi. Men qara. Yo, Ashulyapmiz, nima, katabiga ko'ryapmiz, qaynasiga, o'rgatyapmiz. Ha, qaysi Movi qudamga Macintosh kurtka deb qo'yadi. Молодец, молодец. Movi qudamga restoranlarga kiyib olib shimam solib qo'ydi. Mo ko'ylagi, mo sharifi, mo qalpog'i. Voy voy. Mo qudamga. Mo qana Archilar. o'rtamchi qiz o'sgani. Ana, ashuribdi tayyordi. Aka to'riga o'tkazib qo'ydim, adashib qolmang deb. Menga yaxshi. Aslida yana qiz topadi, bardam baquvvat qilib bering. Aylik bizlarga ishga chiqadi. Xohlasa. Молодец, молодец. Молодец. Rahmat. Mo brendli jo'liq. O'rtada hech kim solingan emas. Mayli, o'ting, to'riga o'tib olaring. Mana to'xta ko'ylak qana Fatmaxonni. Bor, bor, buni tanladi. Mana bu bir qizingizda. Bodag'i bir qizimizda. Modag'i bir qizimizda. Mo sizga ko'ylak. Молодец, молодец. Endi to'xta. Yo, bankir ovozi. Bay bankir ovozi. Mana bu haligi bankir ovozida. Oyog'i Nega deganda bu bankda ishlagan bola bunaqa oppoq tardiki. Nimasiga? Mo oyog'lig'i, mo oyog'lig'i. Uni ash paketiga solib, kichik ovoz. Mo kichik ovog'i. Ham o'lib Bu ketsa haligi to'g'a. Rossiyada chiroyli pompoq bola. Молодец, молодец. Mo oyog'lig'i, mo o'ziga mana Paketiga solib. paketiga Fatmaxon solib. Mo sizni o'tirgan mo jenga. Movi. Marg'uba eja. Qudag'iydi yaqinlari bo'lsa shunga mana berib qo'yadi. Bu qudag'iy. Mana Burilish, burilish kerak. endi Paketga solib oladi. endi hozir movi U bir tug'anlar. Mo Saida qizdan kelinimdan kichigiga. Voy. Ziynatxonga. Mo Saidani kichik Kichkina ukasi. kichik inisiga mo ko'chalarga kiyib chiroyli sifat. Ana молодец, Muslimbek. Mo Muslimbekka. Ana. Mana yozib qo'ydi. Voy voy. Молодец, hisob kitob zo'r va. Qarisa opam o'qituvchi bo'lgan.